Assalomu alaykum. Ko'rib turgan modelingiz Kia K5 modelimizni bugun обзор i. Buni oylik to'lovini 3 million 900 ming so'mdan chiqarib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga qanaqa to'lov grafigi chiqqanligi haqida to'liq ma'lumotni berib o'taman. Uchinchi pozitsiyamiz hisoblanadi K5 modelimizni. Hozirgi kundagi narxi 469 million 900 ming so'm. Va avtomobilimiz 1.5 GDI turbo motor bilan jihozlashtirilgan. Bular oldingilarga nisbatan bular рестайлинг hisoblanadi va motorlarda o'zgarishlar bo'lgan. 2022 yil, 23 yilda ishlab chiqarilgan атмосферный motorda bo'lgan Kia K5larimizni атмосферный motorda kelgan, ozgina kichikroq bo'lgan. Bular unga nisbatan 6 santimetrga uzunroq va motori GDI turbo motor bilan jihozlashtirilgan. Bu asosan 92 benzinda harakatlanadi va turbo motorda eng katta фишка lardan bittasi ichida nyuton metri balandligi va разгон olishda ham, hatto дальний yo'lda bosadigan bo'lsangiz ham, unda ham ya'ni обороты, bosishlari ancha tezroq va aqlliroq motor hisoblanadi. Oldilari глянцевый radiator сетка si bilan jihozlashtirilgan, парктроник bor. Pastda туманка larigacha bor avtomobilimizni LED faraladi. Endi mana bu yoqqa keladigan bo'lsangiz, avtomobilimizni diskasiga to'xtalamiz. 17,5 radiusdagi quyma литый diska, тормозной sistemasi. Buniki дисковый тормозной sistema bo'ladi. Va bularda боковой avtomatik yig'iladigan 360 gradus kamera bulardan balandroq komplektatsiyalarda bo'ladi va bunda слепой zonalari bor. Tomlarga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, to'laligicha панорамный tom va bularda oldidan boshlab oxirigacha shisha qilib ishlangan. Ya'ni siz tepa atmosferasini bemalol maza qilib ko'rib ketsangiz bo'ladi. Avtomobilimiz бесключевой доступ da, eshigini ochadigan bo'lsak, bularda to'laligicha to'rala eshik ham электронный hisoblanadi, ya'ni oynalarda tushib chiqishi, боковой управления largacha ham elektronika bo'ladi. Va avtomobilimiz ichki saloniga o'tib olamiz. Ichki saloniga o'tadigan bo'lsak, to'laligicha кожа va katta yangilangan monitorni ko'rishimiz mumkin. Hatto rullarigacha ham yangilangan. Bu rulida, misol, uchinchi pozitsiyasini o'zida круиз контроль va мультифункциональный rul bo'ladi, airbag funksiyalari bor, monitorlari elektronika bo'ladi, ya'ni sensor управления hamma narsasi. Bundan keyin mana bu yerga o'tadigan bo'lsak, двухзонный климат контроль. Двухзонный климат контроль ni oldingi videolarimizda ham qanaqa ishlashi va qanday ishlatiladi ko'rsatib o'tganmiz. Oldingi videolarga ham o'tadigan bo'lsangiz, bemalol ko'rib bilib olsangiz bo'ladi. Bularda скорость lar shaybali qilib ishlangan, ya'ni рестайлинг bo'lgandan keyin bu shaybali bo'lgan, ancha qulay bo'ladi harakatlanishingizga. Eskisida, misol, типтроника bor edi, u qayerda deydigan bo'lsangiz, mana лепесток lar rulni orqasiga qo'yilgan va shu orqali, misol, plyus minus bemalol скорость ni ko'tarib yoki tushirib ketsangiz bo'ladi. Bu aynan sizga qulay bo'ladi. Bilsangiz, спортивный avtomobillarda rulni orqasida bo'ladi лепесток lari. Nimani hisobiga rulni qo'lingizga olib chalg'imasdan, faqat rulni o'zida управления ni boshqarib ketishingizni bu ta'minlab beradi. Endi mana bularida подстаканчик lari bor, ikki kishiga moslashtirilgan, ikkitadan suv quyib olsangiz bo'ladi. Auto hold funksiyasi ham bor. Auto holdda svetoforlarga kelib mashinani tormozini bossangiz, avtomatik tarzda to'xtab qoladi va motor o'chadi. Svetofor yonishiga yana bemalol yurib ketaveradi. Endi bu yangilik emas, ma'lumot o'rnida aytib o'tdim. Электронный bularda ручной lari bor, barlari ham ancha katta. Momentlarida chiroqlarigacha bor, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Mana, yoqib beramiz. Keyin buni eng katta narsasi panoramasi. Nimaga man panoramada to'xtalishni xohladim? Sabab bularda birinchi pozitsiyasi tepasini o'zi lyuk bo'ladi. Ikkinchi pozitsiyasidan boshlanib sakkizinchi pozitsiyasigacha keladigan bo'lsak, sakkizinchi pozitsiyasigacha panorama. Bu рестайлинг versiyasida. Eskilarini oladigan bo'lsangiz, juda ham ko'p komplektatsiyalar bo'lgan, ularda asosan fulllarida panorama tomlari bo'lgan. A bunda bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi pozitsiyasidan boshlanib bemalol panoramalarida chiqarilgan. Ochib ko'rsatamiz, o'rtoqlar. Lyuki ham ancha katta, oynasi ham oxirigacha. Mana, lyukini ko'rdingiz qay darajada ochilishini va qanaqa kattaligini. Ya'ni kech payt yoki bironta, misol, yorug' kunlarida oynani ochmasdan panoramani ochib qo'ysangiz ham bo'ladi. Шторка lari avtomatik ishlaydi. Сиденья lar juda ham mayin кожа va перфорационный qilib ishlangan. Havo o'tkazadi bemalol. Сиденья larda oladigan bo'lsangiz, hidlanib ketmaydi. Даже торпедка largacha akvaprint qilib ishlangan. Endi avtomobilimizni bu ichki salonini asosan oldi ko'rinishi. Man sizga endi orqasida ham bitta o'tirib обзор qilib beraman. O'zingizga qulay bo'ladigan bo'lsa, avtomobilimizni bemalol xarid qilib olsangiz bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rishda davom eting. Man sizga foizsiz рассрочка ga ancha muncha avtosalonlar ham chiqazib bera olmaydigan summada chiqazib beraman. Va avtomobilimizni orqa o'rindiqlariga o'tiramiz. Orqa o'rindiqlarga o'tiradigan bo'lsa, ощущение ga bitta o'zingiz ahamiyat bering. Mani oyog'im bilan oldi сиденья ni oralig'i juda ham katta. Bu avtomobilimizni biznes klassligini ta'minlab beradi. Ya'ni потолок larga ahamiyat bersangiz, mana bu Ichkari kirgan qilib ishlagan. Nimaga? Odam o'tirib ketadigan bo'lsa, boshiga xalaqit bermaydi. Ya'ni bu uzun odam o'tirsa ham bemalol. Endi bu uchinchi pozitsiyasiligini hisobiga bir, ikki, uchinchi pozitsiyalarimizda mana bu yerda климат-контроль управления si bo'lmaydi. Ya'ni bu to'rtinchi pozitsiyasidan boshlanadi. Uchinchi pozitsiyasida, ikkinchi pozitsiya, birinchi pozitsiyasida oddiy подстаканчик qilib ishlangan. Сиденье orqa спина anaqalariga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, o'rnashishlariga juda ham og'rigan va maza qilib o'tirib ketsangiz bo'ladi. Bundan tashqari, mana bu yerda o'zida ham anaqalari bor, chiroqlari bor. Qorong'i kunlarda, kech paytlari bemalol yoqib ketsangiz bo'ladi. Endi avtomobilimizni, misol, manga yoqqan tomonlaridan bittasi buni разгон ida. Avtomobil juda ham tez. Buni o'zingiz avtosalonimizga keladigan bo'lsangiz, avtomobilni olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, разгон larini ham ko'rib, bemalol test drive qilib ko'rsangiz bo'ladi. Sizdan nima ketibdi? Kia Olmaliq avtosaloniga kelib, Kia 5 ta test drive'ini olib chiqib ber deydigan bo'lsangiz, biz olib chiqib beramiz, haydab ko'rasiz, ma'qul kelsa, avtomobilni sotib olasiz. Keyin yana yumshoqligida, подвеска sida o'zimiz ham Instagram kanalimizga o'tadigan bo'lsangiz, именно K5 da yurishini, ya'ni shahar ichida manevr qilib yurishiga ham to'liq обзор olganmiz. Ko'rsangiz bo'ladi, qanaqa bosadi и yuqori tezlikda o'zini qanaqa tutadi. Asosan, misol, bizni tilda шашка deyishadi, ko'chalarda mashinalarni atrofidan aylanib, o'shalargacha ham video ishlaganmiz. Ko'rsangiz, avtomobilimizni подвеска sini, yurishini, tezligini, motorini qisqa rolik tayyorlaganmiz. O'shanda his qilib ko'rsangiz bo'ladi. Endi avtomobilimizni orqa tomoniga o'tamiz. Qani, ketdik. Va avtomobilimizni orqa qismiga qaraydigan bo'lsak, mono shaklida ishlab chiqarilgan. Orqa qoshlari bu to'laligicha yonadi. Va bagajlariga qaraydigan bo'lsangiz, bu elektronik emas, o'zi avtomatik ochiladi. Keyin mana запаска ballonlari, запаска ballonlarini ham bitta ko'rsangiz, домкрат, ключ, hamma narsasi bor. Bular докатка emas, ya'ni orqa ballonlari ham o'ziniki bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni Kia avtosaloni sizga 5 ta qo'shimcha, 5 ta ballon qo'shib beradi. Ya'ni to'rtta o'zida, bitta запаска ballonida. Bagajini oladigan bo'lsangiz, juda ham katta va keng, ancha muncha narsa sig'ib ketadi. O'rtoqlar, avtomobilimizni подвеска lariga, misol, oddiy qo'lni o'zida bemalol yotqizsangiz, yumshoqligini ham ko'rsangiz bo'ladi. Bagaj sig'imlari ham ancha katta. Avtomobilni o'zi ham uzun. Siz buni qanaqaga xarid qilmoqchisiz? Ya'ni o'z ishingizga olmoqchimisiz yoki спортивный yurmoqchimisiz? Hammasi to'g'ri kelib ketaveradi. Avtomobilimizni agar ishingizga oladigan bo'lsa, klassi biznes darajasida bemalol, ichlari keng, misol, oldilari, торпедка lari, xavfsizligi tomonlama ham juda ham yuqori. Endi bularda farqlari keladigan bo'lsa, asosan sakkizta pozitsiyada ishlab chiqariladi. Bir, ikki, uchinchidan beshinchi pozitsiyasigacha hisobga oladigan bo'lsangiz, hammasini motori bir xil bo'ladi. 1.5 turbo motorda va 170 ta ot kuchi bilan ishlab chiqariladi. Asosan bularda endi наворот larida farq qiladi. Misol, beshinchi pozitsiyasini oladigan bo'lsangiz, 1.5 turbo motor, hamma narsasi bo'ladi. Полуsidержатель lari, обогрев сиденья, ichki monitor, hamma narsasi eng fullidaqa bo'ladi, faqat motori kichkina bo'ladi. Ulardan kattasiga chiqadigan bo'lsa, ya'ni 6, 7, 8 pozitsiyalarda oladigan bo'lsa, ular ikki turbo motorda ishlab chiqariladi. Mana buni ko'radigan bo'lsangiz, bu Kia K5 modelimizni yettinchi pozitsiyasi va orqasiga qaraydigan bo'lsangiz, глушитель lari ham ikkitadan chiqqan bo'ladi. A bunisiga qaraydigan bo'lsangiz, beshinchi pozitsiyasigacha bunaqa ikkitalik глушитель bilan chiqazilmaydi. Endi bularda farqini hisoblaydigan bo'lsangiz, ikki turbo, 240 ta ot kuchi bor. Shahar ichiga bosishga, ya'ni tez yuraman, man tezlikni yaxshi ko'raman deydigan bo'lsangiz, man bunisini maslahat beraman. Manga klassika kerak, u darajada tez yurish shart emas deydigan bo'lsangiz, man sizga mana bunisini maslahat beraman. Agar oylik to'lov arzon chiqsin deydigan bo'lsangiz ham, uchinchi pozitsiyani olishingizni maslahat beraman. Endi avtomobilimizni to'lov grafigiga o'tsak bo'ladi. Xudo xohlasa, man tushuntirib beraman. Kia Olmaliq avtosalonidan shunaqa premium segmentdagi Kia avtomobillarini xarid qilib qolishingizni tilakdoshiman. Qani, ketdik. O'rtoqlar, Kia K5imizni endi foizsiz рассрочка sini man sizga gapirib beraman degandim va tushuntirib beraman. Ko'rib turgan Kia K5 modelimizni uchinchi pozitsiyasi narxi 469 million 900. Boshlang'ich to'lovingizga qarab foizsiz рассрочка larimizni chiqarib beramiz. Bir kunda chiqarib beramiz, birgina pasport o'zingizni nomiga. Diqqat bilan eshiting. Boshlang'ich to'lovingiz 25%mi? 18 oyga foizsiz рассрочка miz chiqadi. Agarda boshlang'ich to'lovingiz 30% bo'ladigan bo'lsa, naqd 24 oyga, 2 yilga foizsiz o'zini tan narxida xarid qilib olsangiz bo'ladi. A manda boshlang'ich to'lov ko'proq, manga uzoqroq muddatga ber deydigan bo'lsangiz, oldindan mana 50%ni to'lov qiling, 36 oyga foizsiz рассрочка, bir kunda birgina pasport o'zingizni nomingizga chiqazib beraman. Agar boshlang'ich to'lovda yanada ko'proq to'lov qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, hatto ancha muncha Kia avtosalonlari tugul, boshqa modellarni ham oladigan bo'lsangiz, bunaqa variant qilib bermasa kerak. Yo'q, 60% to'laysiz, muddat 48 oy, ya'ni 4 yilga o'zini tan narxida ko'rib turgan Kia K5 modelimiz 469 million 900 da to'laysiz. Bundan tashqari, biz bitta расход ingiz bo'ladi, u sug'urta. Sug'urtani tanaga aralashtirib bo'lmaydi, u banklarda o'zini qiymati hisoblanadi. Man sizga yana bitta narsani taklif qilaman. Banklardan qora ro'yxatdaman, misol, kreditim bor, manga banklar bermayapti avtokredit deydigan bo'lsangiz ham, unisini muammosi yo'q. Man shaxsan o'zim, man sizga Fincom lizingni maslahat beraman. Fincom lizingda siz черный da bo'lasizmi, oylik доход ingiz bormi, yo'qmi, to'rt beshtalab kreditingiz bormi, umuman farq qilmaydi. Avtomobilni kelasiz, tanlaysiz, boshlang'ich to'lov 30%dan boshlanadi, muddati 5 yilgacha foizsiz. Tasavvur qiling, 5 yilga avtomobilni foizsiz рассрочка ga xarid qilib olasiz. Faqat unda kompaniyani to'lovi bo'ladi. O'shanisini menejerlarimiz aloqaga chiqsangiz yoki kommentariyada "K5" so'zini yozib qoldiradigan bo'lsangiz, shaxsan mani o'zim to'liq ma'lumotni berib o'taman. Avtomobilimizni, misol, kreditga olaman uzoqroq muddatga, boshlang'ich to'lovim 30% yoki 25% deydigan bo'lsangiz, unga ham imtiyozli kreditlarimiz bor. Faqatgina bizga aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotni olib o'tsangiz bo'ladi. O'rtoqlar, pastga nomer yozib qoldiramiz, hoziroq aloqaga chiqinglar. Bizni nomimizdan chiqadigan bo'lsangiz, qo'shimchasiga qimmatbaho bonuslar ham qo'shib beriladi. O'rtoqlar, avtomobilimiz sizga yoqqan bo'lsa, bizni qo'llab quvvatlash maqsadida layk va bizga obuna bo'lishni esdan chiqazmang. Keyingi videolarda qaysi avtomobilni, ya'ni Kia modelini обзор qilib berishimizni xohlasangiz, kommentariyada yozib qoldiring, to'liq ma'lumotni tushuntirib beramiz.